보자. 이나도 보자. والله 밤에 듣고 봐. 상아 감각 때문에. Ema bu o'zlari eshik ustasi. Taxta eshik qo'yib qo'yibmanlar ko'chasini. Qadimgi eshikina. O'zlarini demir ishlab chiqaradilar, demir eshik ishlab chiqaradilar. Nechun bu yerga o'zlarini qo'ymay qo'ydilar? Aslida bir gap bor. Bular jonli pul ishlab turib, eshiklarni zo'r zo'r turib pullarni ishlab yotdilar. Bildirmayjaklar o'xshaydi. Ya bo'lmasa bu eshik ya barakatlimi, ya pulli o'xshaydi-da, ana. Ichidan kirib o'zimdan so'raylik ham usta akalar. Usta aka, Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Oho, demir eshiklarni xo'sh royliqini qarang, yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Rahmat. Chaqqamiz. Rahmat. A bu eshiklarni taxlab beribsiz-ku, xo'sh Aloqa royati. keldingiz. Shukur, Avval- rahmat. A bu lekin o'zingizga bir taxta eshik qo'yib qo'yibsiz, sirini unda shu unday qo'yibsiz o'zingiznikini. Endi xudo xolasa tez damirdan qo'yamiz. Ha, demirdan qo'yasiz Avval axir. xudo xolasa qo'yamiz. Ha, ne bileyim o'zi Avval. ishlab chiqaradi, nechun qo'ymay qo'ydi ekan deb hayron bo'lib gapiradim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sho'xtil obunachilari yaxshimisizlar, sog'liqlar yaxshimi? Bugun sizlarga yana eshiklarni ko'rsatish uchun G'ovukko'lga keldik. Bilasizlar, G'ovukko'l shunday eshiklar o'zi qadimdan shu ishlab chiqarish bo'yicha, eshiklarni zo'tish bo'yicha ustalar shu yerda zo'tib kelgan, ishlab chiqarib kelgan. Hozir esa endi shu zamonaviy etib shunday demir eshiklar ham stilni eng oxirgi zamonaviy dizaynda ishlab chiqarishni boshlaganlar. Bugun esa sizlarga shulardan birisini yana usta akamizga ko'rsatib, donishtirib chiqamiz. Shu sizlar uchun damir eshiklarni yasab turibmiz inak. Ha, biza bloger emasmiz, ustamizday. Avang biza usta. Sal hayajonlanib Ava, turibdi ava. usta aka, lekin bularni o'zingiz zo'tdingizmi axir? Avang. Aniq. Bizlarimiz o'tdik, ishlaydigan jarayonni ham ko'rsatamiz. Ha, bu oxirgi zamonaviy stilda chiqarib boshlabsiz-ku. Orqalarini ham olib Hakek ketib. Avang. Ha, Hakek pasonda ishlab turibmiz. yaxshi. Darvoza eshiklarni chiqarasiz siz Ava. demirdan. Avang. Ha, bir yon chetdan yurib kelolasa endi. Hammasi mo'qiy asfalt shu bizani yon uyni stilida chiqaribsiz-ku, qo'shirayapsiz, Avang. ha. Neoklassik stillar ham bor, ha? Avang. Xalosa ustun oynasi, Avang. xalosa oynasi yo'q. Avang. Xohlaganlarda ishlab beraveramiz. Shu bittisi bo'ladi, ang? Avang. Ochib ko'rsa bo'ladimi? Avang ochib ko'rib, ochib ko'rib. Da, mana endi Avang uyarang. orqasi Uyarang Shuhrat. yiqilib ketmasin. Og'ir ekan. Duraveradi. Og'ir qalin o'tilgan. Duraveradi. Bu orqasini ham mebellayapsiz-ku, ang? Avang. Yaxshi, zamoklari nechik bu? Zamoklari original 5 kilit mustahkamdan qo'yibmisiz? zamokdan avang. Ha? Damir eshiklari Qattiq xilisidan qo'yibsiz-ku buni. 5 kilitlardan qo'ydik. Ichining ichi Ichi utuplidi. uteplenyatilgan, ang? Shumka bo'lgan avang. Aha. Stiklavada qo'yilgan shumka bo'lgan. Yaxshi. Qani endi siz necha so'mdan ishlab turibsiz? Necha yil vaqtda ishlab chiqarasiz? Bizlar endi buni Zo'tib yuborib berasizmi? O'zlari o'rnataverami bir amallab? yo'q, o'zlarimiz olib borib o'rnatib berish hammasi ichida Hammasi ichida. avang. Borib o'lchashlaringiz ham. Avang hammasi ichida Xo'p. 1 million 100 deb turibmiz. 1 million 100 ming Avang. kvadratini. Avang kvadratini Ha. 1 million 100 deb. Bu eshikni bir необычный aytibsiz-ku, ha? Avang O'rtishasi endi- bilan birga ochiladi-ku, boy. Avang endi nalarni klientlarni navoda Ya yondan chiqib ketdimi portichka? Yo'q, klientlar navoda klientlar shunday dedi. Avang. Ma ko'p odam aytadi, menga deydi, nasi bilan ochilib beklansin deydi, promoka bilan. Ha. Ha, promoka bilan ochilsin deyana, promoka Yo'q, bilan ko'p ochib sayt deysiz, men birinchi marta ko'rishim buni. Ustalar endi- xatasimi deyman, lekin klientlar zakazi. Avang. Shu yonbosh proxodini girib chiqadigan yeri bekiroq narsa o'tiramiz deb promoka bilan kaltosi o'zida qolsa. Planlatilganda, Avang. asti. Ha. Yaxshi. Siz ham shu planni qo'yib qo'yibmisiz ya deyman, ko'na eshikni. Avang Qachon endi qo'yasiz bu yerga axir? Xudo O'zingiz xohlasa usta endi bo'lsangiz. qo'yamiz. Shundan bir ko'rib vayratlarni har kim har xil olib. Ha, eng oxirinda Avang, zo'ratib eng oxirida. qo'yacaqsiz. Avang. Yaxshi, siz ham shunday qilib qo'yasizmi? Xudo xohlasa avang. Sizlar damir nalan girzasizlar-ku. Avang bekiroq deb qo'yamiz. Yaxshi. Tak, bu yani endi yarma eshik ketdi. Avang. Ha. Oh, bu endi yani uning budur-budur etib chiqadi. Avang. Yankı nereden söyleyeyim buna? Dramatik mashinalarni ko'pi, Ha. nalarni tena Qirchilmaydi u. Avang. Ha. Антицарапин deb aytadi ruschasini. Uni davraklarini ham yaltiroqlatib ishlab. Нежойка bosilgan bunga. Germetika, Dyson germetika. Yana bular yaltirab turaveradi Ava. shu bilan. Klientlar xohlasa qarasam bor buni. Sarisam bor. Zamokini yaxshi aytibsiz lekin ruchkalarini. Qalin 5 kilo xilisidan. Qalin demir kapinikidan. Bormi shu narxdami? Havo. Bor shu Bu narxda. narsa hammasi bir xil narxdami? Ya'ni узор i Yo'q, buni endi milliy degani bor, ular 1 million 800 dan. Buni necha dedingiz? Bular 1 million 100 dan. 1 million 100. Kelishamiz klientlar bilan, ava, ustida. Qayta bundan qo'ygan yaxshi ekan milliydan qaraganda. Ava, milliydan Endi qaraganda kim endi bular yaxshi. chiqdan lekin Ava. buni ham siyrish ham ongsat. Ava. Ertang bir kun kraskalash ham ongsat. Buni цвет i матовый. Ya'ni ko'p odam ham матовый yoqadi. Lekin bunga ham shular Biz qurilgan, bunga ham. zakazlarimizmi ya уже? Ava, zakazlar bular. Ha, под заказ уже chiqqan bo'ladi, ketadi, Ava, o'rnatiladi. Ketadi. Bugun endi hammasini bir yenglab turdingiz. To'xtab Ava. turinglar deb. Klientlar tushundimi? Ava, Unda yaxshi. klientlar. Yana imbellari oyna xilasi u o'zing ko'rib ketaverasan yana. Ava. Avvallari ichanda qo'yar edilar oynani endi ko'chada. Ava. Ha? Bu yani kechda kelsang ham zo'rdan bu. Ha? Zo'r, ava. Bu yon bu yoningga qarab, Ava, ha, eshik qarab. eshikdan o'tmadimi? Tayyorlanib kirasan, ha. Ana anaqa kirasiz. Ham dizayn ham foydali Ava, ish ava. bajaradi. Kechda kelsangiz ham bu yon bu yonni do'g'ilab Ava, berasizlar. ava, Bu как раз. yana. Ya uyda лишний gap chiqmasligi uchun, ha. Ava, как раз Yerdan mana qarab, Zo'r zo'r lekin. Как раз ava. Buni yuqoriroq ham qo'yib beraverasiz, если что, eng odam bo'y. Bunimi? Ha, Yo'q, yulmi? bu o'zi заводской штамповка bosilgan. Ha, shu ham. Ina bu narsalar lazerda o'yilib, Ha, salangilsa yechatmidi? Ha? Ava. Bel qayishmaydi. Yo'q, u nadan stepkadan dafa quriladi. Urush bo'lmasa bo'ldi uyda, tinchlik bo'lsa bo'ldi. Ha, Ha? как раз. Belni Молодец, sal shu desa, qaratib berasizlar. Ava. Zo'r. Necha so'mga tushdi shu turishi? Bu turishi kvadratini 1 million 100 olganda bu 1.40 2.40 Ha. 4 million 800 olib boradi bu. Bittisimi? Havan. Ayak teglari shuylar, yonboshlan profillari 1.7lik, 1.2lik deb aytadilar, lekin 2lik profil emas. 1.7lik eng qalin. Yaxshi. Aniq vajdan o'tilgan. Aynalarni ikki qat etib olib borib o'rnatib berish ichida. Buni boshqacha aytibsiz-ku ichini. Bular hakek fason bular. Bu yon уже eshik bo'lib turaveradi ekanda, Ava. ichondan ko'rinsa. Ichana oq laminat qo'ysalar, oq atib beramiz. Xo'p. 0.8lik laminat. Keyin мебельный цвет dan qo'yilsa, xolos uyina. Ha. Мебельный цвет atib beramiz. Ha, bu yerni o'zgartiraverasizlar ichini. Ava. Klientlarni O'zini xohishi, eshigini ava. rangini qarab tuzib So'raymiz, turaverasizlar, da, ha. Nav Shu deb narxdan buyursalar, 1 million ava, 100 danmi? Shu narxda. Kvadrati. Ava. Yaxshi. Sizda o'zi asosiy shu na high-tech uslubda yesib turib. Ava. Ya na ham klassik ham aytaverasiz axir. Ava. Bular lekin qimmatroq bo'ladi. Qimmatroq. Endi yani guli, узор ini hisobini Ava, ko'p keyin ish ishlanadi uni. Штамповка lar bor oddiyroq. Bular 900 ming so'mman. 900 ming so'mdan. Ava, Bu ham endi qimmat нежойка ekan. yopishtirilmaydi. Ha. Oddiyroq bo'ladi-da unda. Oddiyroq bo'ladi, ava. Yaxshi. Puli narsa klientni o'zi bilan ketadi. O'zi bilan. Ava. Ha, ina bizani ham bloger hovlisining Ava, ko'chasidagi как раз dizayni o'xshabdi. Xo'shroy chiqibdi bu meni. Hozirgi modadan bular. Mashin краска sapasi saxil. Ava, mashin краска, Yaxshi. Mashin lak. Ha. Yana meniki ham shu ruchka, shu ruchkadan точно shundan. 5 kilit originaldan bular. Ha. Kilit ham shundan. Bir kuni shamolda diklab qo'yadik bu yerda. Ha. Enib ketdi. Lekin zamok sinmadi. Yo'q, ey. Ava, o'ta quvvatli ekan. Original Bo'ldi. Germanskiy zamok. Yaxshi. Ishi olib borib qo'y desa 1 million 100 dan Ava. sanaysizlar Ava. kvadratini. Yaxshi. Bular hammasi shuning ekan. Bu kattaroq, bu kichikroq. Hali размер da qilib Ava. beriladi. Bular 1.50 2.50, bu 1.40 2.40, ana shunday hali размер dan ishlab chiqarib Darvoza ham beramiz. chiqarasizlarmi? Darvoza ham chiqaramiz. Bir ikki kun burun nasi klientimiz qistandi, olib borib Ha, uni qurib o'rnatib ketmasang berdingiz bo'lmaydi, ishga o'zi. ketib boratirman dedim, musofirchilikka ishga ketib boratir. Ha. Man bir ko'rib ketayin deb bir kelib taradam edi. Ha. Uyga kelib краска urib bitganini ko'rgandan keyin qistandan man qurib ketding, keyin arqayin bo'lib keting, ko'raman deb. Ha. Bo'ldi, yaxshi deb aytdim. Xudo xohlasa biza bir yurtimizdan naya bir naya chiqarib YouTube kanali chiqarib ko'rsatsak edik buni desam, yaxshi, keyingilarni ko'rsataverasiz. Ishingiz ma'lum dedi. Yaxshi. Xo'p, endi unda siz musofirda yurgan yurtdoshlarimiz ham. Shondan yurib ham zakaz berib bilamizsiz? Havang berib biladi. O'zingiz borib o'lchovini olasiz, Havang. o'zingiz borib o'rnatasiz. Havang. Shu yerni ko'rsatib bersalar bo'ldi sizang uyindagilar. Havang. Telefon nomeri hammamiz bor, Telegram nalarimiz bor, kanal. Xo'p, endi shu eshigingiz nechalik vaqtda tayyor bo'ladi? Bu eshigimiz zakaz yo'q bo'lsa, uzoqi bir haftaya. Bir hafta. Havang. Bir haftadan shunda 2 haftagacha chiqarib berasiz. Havang. Zakazingiz ko'payib ketgan taqdirda ham 2 haftaya chiqarib berasiz. Havang, endi klient bilan gaplashaman. Masalan, kapım bu klient zakaz bo'lsa aytaman. Shunday vaqt bitadi. Aldashma yo'q. Qani o'zi nerede ishlab o'tiribsiz bu yerda? Ena bir bog' ena, Bog'ni enor bog'. Sizlar bu yerda enor bilan shug'ullanasizlar. Bu yoqda Ava. uzum. Bu enorlarni zo'r etib chiqaribsiz. Enar pishganda kelasiz, xudo xohlasa siqib beraman buni. Voh, hey, sujimi Alloh bu? nasib etsa havang, suji. Bu ikkovini narsa enorlari zo'r bo'ladi lekin. Havang, Avval perma bo'lganmi ya bu yer? havang. Ha. Hozir ustaxona ishlaydi. Permadan sizlar shu ustaxona ma'qul. Havang. Shu narsa G'ovko'l azaliy qadim shu hunarmandchilik bilan shug'ullanib kelgan, ha? Ava. Hozir endi demir eshiklar ham bor. Shu yerda ishlatasiz. Havang. Xo'p, buni ichine yangi nov qo'yasiz. Steklovат qo'yasizmi? Nov Havang, qo'yiladi. steklovata Ha, qo'yamiz. steklovат qo'yiladi Havang. ekan. Yana nov qo'yasiz. Steklovata qo'yamiz. Shumka tamiz. Shumka emadasizlar. Havang, Yo, shumka. mashinalarga yopishtirganning. Shumka tamiz. Keyin gruntopka shumkalardan birin gruntopka kraskani uramiz. Suvalkadan chiqarib. Keyin yangi bir narsami bor dedingiz? Yog'imi? Havang, smaskamiz bor o'zi. Toshkentda oldirib o'tiribmiz. Bu ne Xitoydan ishlatadi kelib turgan narsa zangamaydi bu smaskani sursa. bu? Yo'q, e? Havang. Bu narsani hali biza birinchi keldik. Men o'zim Toshkentda ko'rib, nadan chiqib, Ha, hozir hali perchatka kelmayapsiz, shu an shunday Avang. Ha. Ko'rsatish uchun. Havang, hozir sizga ko'rsatish uchun bu perchatka Ha. kirishga vaqt bo'lmay qoldi balani. Ha. Xullas, zangamaydi o'ynatamiz buni. Bu Shuni surtsa zang bo'lmaymi? ichondan zang bo'lmaydi. Bu narsa smaska, xitoyskiy narsa, tannasini qoladi bu kraskani, damirni. Hozir ishi narsa yo'q bo'lsa, o'zi damir qoplarga zang kelib turgan narsa shundan edi. O'zi shu nima uchun ma'qul shu zangni qaytarish uchun? Zang uchun chiqdi bu, spetsialniy chiqdi. Xitoyning narsasi Toshkentda oldirdik. Ya bu Ishlab turgan ustakalar rossiyskiylar qoplar nechun zanglamaydi ekan desa, ishi narsa surtiladi ekan. Bizlar shuni narsani probati uni. Men Sekretini. Toshkentga borib proba tik keldim mana. Shunday Rossiyada ishlab turgan ustalar aytdi. Sizdan demir qoplarga zang keladi dedi. Zang keladi degandan keyin men aytdim, uni qochishga bormi desam, biza ishlab yuribmiz Toshkentda dedi. Bu narsani dedi, akkalib natsangiz dedi, shunday narsasi bor, men sizga dedi, adresini beraman, narsani qutisini ko'rsataman dedi. Bo'ldi deb ko'rsating asa deb, olib borib adres berdi, borib olib borib bir hafta 10 kun ishlab keldim. Ko'rdim shu narsani. Buni 15 yil burun ishlatib yuribdi ekanlar Toshkentlarda. Smaska deb asosiy ustalar bor ekan ishlatib. Bu ichan tarafdan keladi, boya bu suvarkalangan joylaridan, Havo. ha? Damir Shularni ham ichondan- surtib chiqasizlar. Avang. Dallash bo'lib ichondan zangalib Qorlanadi-ku, ichan issi bo'ladi, Havo. ko'cha sovuq bo'ladi, kondensatsiya gurpa uradi. Avang. Zanglab boraveradi. Meniki ham bu yil zanglagandan bo'ldim ya, bilmayman. Siznikini ham ishi narsani surtish kerak, zanglamasindan bir ochib turib. Bu narsa Yo'q, men kraskani aryan boshqa uyimdagini nat turvadim lan. Bu yan законный. Yaxshi. Havo. Hozir Buni ham kanali shu yaxshi. shumkalab natib bervadilar. Shunda siz shu ham shumkalisiz, Havo. bu ham surtasiz. Smaskasi surtiladi. Aha, zangga qarshi surtiladi smaskalar. Keyin steklovat qo'yiladi, Havo. ha, утепление etiladi. Havo. Keyin ham mebelni Havang. bosiladi, Mebelni laminati. Havang xalasa alikabon. Alikabondan Alikabon ham bosib beramiz. Hozir bu uydagi zakazlarni klientlar men uyga laminat qo'yaman, laminat bo'laversin, sizni qapi ajoyib. Butun zo'tgan, zo't avvaldan zo'tib turgan klientlarimiz. Ha. Bog' devor ishlarini ham qo'yasiz eshiklarini. Avang hammasini qo'yamiz. Rashotkalarni Keyin kelganda endi ham o'zingiznikini qo'yasiz. Avang xudo xohlasa. Alloh Ya nasib bu etsa. sekreti bor deb o'yladim o'zi. Yo, inang bargan sayin Qo'ymang, sekret chiqib turibdi axir bu narsani. Bu ishlab ishlab o'zingkina vaqti yo'q bek. Avang, vaqt yo'q. Сапожник без сапог deydi-ku, ha? Ha, shunday bo'lib Как раз turibdi. avang. Yaxshi. Bu yoqda yana tayyor заводской штамповкалari, ha? Avang 1-2likdan bilan. Yaxshi. Ya stik joylarni shukurkalab, tozalab, Avang bu charxlab narsalar cho't chiqarasizlar. avang. Ya stik Xudo ko'rinmaydi o'rnatib, Zavodskoy deb yashaysizlar. Ana Xo'p. ko'chadagilarni ko'rdingiz-ku. Necha yildan beri shug'ullanib yuribsiz? Men Bu 12 ishlardan? yildan beri. 12 yil. O'zi aslo korimiz Ataboy demirchi bizani. Allaqul demirchi desangiz, G'uvaga kelib, bosh Urganch yo'lda aylanganda hamma taniydi. Bel ketman o'roq sotadi biza. Allaqul demirchilar demir eshiklarni ishlab chiqarib boshladilar. Как положено standarti bo'yicha Navon. zanglar ham chiqarmaydi, smaskalarni surtib, shumkalarni qo'yib, izolyatsiyalarni bosib, 1 million 100 dan 1 million 800 ming so'mgacha eshiklarni ishlab chiqarib turibdilar. Navon. Bir haftadan 15 kungacha zakazlaringiz bitadi. Bemalol zakaz beraverasizlar. Xudo xohlasa. O'zlari установка etib, o'zlari o'lchab, hamma vajini olib borib, Sho'rkada kilitni rashotga. qo'llaringizga shirpa topshirib ketaveradilar. Navon. Ilib, girib chiqib yuraveradilar. Navon. Rashotka degan odamga rashotkamiz o'tib beramiz, ограждение. Ha, ограждение. Shunda ya reshotkalaringizni necha so'mdan qilasiz? Buni endi 1 milliondan atib berib yuribmiz. Ava? Metrini Metrini, bir ya million pogoni ava. metri, Bo'yi 1.20 1.20 don Ava. bo'lsa. Ha. Shunda kelishamiz, uni ham kelishadigan yerlari bor. Aha. Bo'ladi nang. Bu sho'xtildan deb kelsa, sizda bir skidkalar yo'qmi? O'zi обычный qilib beradilar. Bo'ldi, sizni kanaldan kelsa, Sho'xtildan deb kelsa, kelishamiz. Kelishadigan yeri bor. Kelishasiz. Ava. 1 million atamiz sizni kanaldan deb kelsa. Ha. Xudo xolasa. Tushunarli. A uning bo'ladigan bo'lsa, yana zakaz beraverasizlar usta akani o'zlarini yana xohlagan dizaynlaringizda, xohlagan stillarda qilib beradilar. Xohlasangizlar high-tech, xohlasangizlar neoklassik, xohlasangizlar klassika. Sizlar tibi xohlagan vajlaringizni chiqarib beradilar. Ava. Biza esa shuning bilan videoroliklarimizni yakunlaymiz. Yoqqan bo'lsa albatta layklarni bosing, kommentariy o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Mabodo sizlar kuzda ko'radigan bo'lsangizlar bu videoni yana bu yerdan anorlarni 1 Xudo kilo 1 xohlasa. kilo olib kelinglar, Tabakasi bor. ustanovkada danglar. Sizlar Xudo aynan xohlasa, tabakasi dehqonchilikdan 1 kilo zo'ridan anorlarni Ko'sanpoyi bor. Ava. G'ov ko'lni anorlaridan ko'sanpoyi ham olib boradilar. Biz esa shuning bilan yakunlaymiz. Shu Rahmat. aytganlarimizni layklarni Xudo bosing. sizni ishlaringiz omonat. Rahmat. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'sh, ishlar mustahkamidan qo'yinglar, o'g'irlik bo'lmasin. Yana mustahkamligini javobini usta akalar beradi. Xudo xohlasa. Xo'sh. Ishlaringiz omad.